Pul hamma muammolarni hal qiladi deb o'ylash noto'g'ri fikrlashdir. Robert Kiyosaki o'zining Boy ota va kambag'al ota kitobida shunday deydi. Aziz ota-onalar, sizning ham farzandingiz kelajakda muvaffaqiyatli inson bo'lishini istasangiz, shu va shunga o'xshash kitoblarni o'qishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni, boy ota farzandiga qanaqa tarbiya beradi, kambag'al ota farzandiga qanaqa tarbiya beradi, aynan mana shu kitobda to'liq yoritib berilgan. Biz Abuturiyent 2.0 loyihamizda shu va shunga o'xshash kitoblarni biz batafsil tahlil qilib chiqamiz.